mungli ko'zlar muallif xudoyberdi to'xtaboyev 1 qism jinoyat 1 bob achchiq taqdirim goho charaqlagan goho bulutli o'tgan kunlarim haqida so'rayapsizmi sizga bularning hech hojati yo'q-ku. yoki suhbat borasida dilimdagi mayda mayda qora tugunchalardan yelkamdan tog'dek bosib turgan <laughs> g'am yuklaridan qutulib olishimni istayapsizmi bilib turibman menga rahmingiz kelyapti achinyapsiz yo'q menga achinishlarini ham istamayman ilgari istasam ham endi istamayman kech bo'ldi o'zlari loyqa to'la iflos chuqurga itarib yuborishadi da <laughs> voy o'lmasam kiyim boshlaring loy bo'pti ya kela kelaqol yuvib tozalab beraman deyishadi shuyam gap bo'ptiyubo'piyuqamalishim kerak edi mana qamadilar turgan gapki jinoyatni birovlar qilib nega endi seni qamadilar bu qanaqa qonun bo'ldi deb so'rarsiz iltimos qonunni tinch qo'yaylik qonunlar adolatli ularning adolatli ekanligini mana shu yerda goh qorong'u goh zax xonalarda yotgan hamxonalarim ham yaxshi bilishadi bu xususda hammamizning fikrimiz bir siz qonun ijrochilari himoyachilari targ'ibotchilari haqida gap ochsangiz boshqa edi tilingizdan o'pgan bo'lardim yo'q men jinoyatchi edim jazolanishim shart edi lekin lekin nar haqida keyinroq gaplasharmiz o'shanda adolatli hukm chiqarishni o'zingizga havola qilaman hammasini boshidan boshlay qolay axir ashulani o'rtasidan aytishmaydi ku siz uchun kuylamoqchi bo'lgan g'amgin qo'shig'imizning boshlanishi oxiridan ham g'amginroq xohlasangiz tinglarsiz xohlamasangiz ixtiyor o'zingizda xonadonimizga qo'shaloq baxtsizlikning qora bulutdek yopirilib bo'rondek dahshat bilan bostirib kelishi to'qqizinchi iyunga to'g'ri keldi esingizdan chiqmasin to'qqizinchi iyun deyapman men o'sha kuni behad xursand ehtimol baxtli ham edim sakkizinchi sinfni bitirayotgandim ona tilining yozma og'zakisidan algebrayu geometriyadan yaxshi baholar oluvdim so'nggi imtihon rus tilidan edi undan ham bahoyim yaxshi bo'ldi eshityapsizmi yaxshi deyapman men hech qachon a'lochi bo'lgan emasman hamisha o'rtadan yuqori a'lodan pastroq baholar olganman to'g'ri ilhom manzura singari sinfdoshlarimga o'xshab a'lochi bo'lishni suratim ilg'orlar doskasiga osilishini majlislarda mening ham nomim o'shalar qatorida tilga olinishini pinxona orzu qilardim lekin menda quntmi iqtidormi xotira quvvatimi bilmayman xullas nimadir yetishmasdi bu esa juda juda alam qilardi odam bolasi hamisha yuksaklikka intiladi atrofdagilardan jindek yuqori bo'lishni orzu qiladi bilimi tufaylimi chiroyli kiyimlari bilanmi cho'ntagidagi puli bilanmi birovlarga qilgan beminnat xizmati tufaylimi ish qilib nimasi bilandir o'zgalardan ajralib yuqoriroq turishni orzu qiladi ehtimol men xato qilayotgandirman lekin nima bo'lganda ham ko'nglimdan kechgan gaplarni aytyapman nega shunday deb o'ylashimning sababiga haligacha o'zim ham tushunmayman ochig'ini aytsam ilhom manzura singari a'lochilarni a'lochiligi hurmati mendan baland bo'lgani uchun uncha xushlamayman ichi qoralikdanmi hasaddanmi ishqilib yoqtirmayman da lekin ulardan ustun kelishning hurmat qozonishning boshqacha yo'llarini ham bilardim biz boy juda ham badavlat yashardik ba'zan oyjonim bilan dadajonimning bizdan yashirincha derazaning pardasini tushirib olib pul sanayotganliklarini ko'rsam to'lqinlanib ketardim g'urur iftixor hissidan mast bo'lardim daromadimiz goho dadamning aytishicha 10 ming so'mdan ham oshib ketardi Eshityapsizmi? 10 ming deyapman ilhomning dadasi avtobus haydaydi 180 so'mdan ortiq ololmaydi o'z og'zi bilan aytgan bizda esa o'n ming shularni o'ylab yo'q baribir senlar bizdan yuqori bo'lolmaysanlar deb o'ylardim o'ylardimu lekin hech kimga aytmasdim ustunligimizning isboti sifatida men juda yaxshi kiyinardim qamoqxonaga tushgunimga qadar faqat import kiyganman import odamni ulug' sifatroq madaniyroq qilib ko'rsatadi shunday emasmi xo'p deyavering nega bo'lmasa o'ziga sal tuzuk bo'lganlar nuqul import kiyishadi yapon sviteri chex kostyumlari ingliz tuflilari fin ko'ylaklari o'zi ham boshqacharoq tikilgan bo'ladimi yoki men bilmagan ehtimol siz ham fahmlab yetmagan allaqanday sehrli bo'ladimi Ish qilib, odamni to'satdan e'tiborli qilib qo'yadi qadr qimmatini baland qiladi obro'yiga obro' qo'shgandek bo'ladi dadajonim ham qamalmasdan oldin nuqul import kiyardi oyijonim bo'lsa eh qanday yaxshi kunlar edi ya oh oh uning arab parchasidan ko'ylak tiktirib finlarning jemferidan kiyib qulog'i va qo'llariga brilliant ko'zli taqinchoqlarni taqib ko'chaga chiqqanini bir ko'rsangiz edi og'zingiz ochilib qolardi hamma oyijonimni ministrning xotinimi deb o'ylardi suqlanib tikilgani tikilgan edi ota onam hamisha har bir kishi o'z qadrini bilishi uni ulug'lashga harakat qilishi kerak o'zini hurmat qilmagan kishi birovdan ham hurmat ko'rmaydi deb aytishardi biz o'zimizni juda hurmat qilardik o'zgalar ham bizni hurmat qilishini juda istaganimiz uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilardik oh qanday yaxshi kunlar edi ya dadajonim kayfiyati yaxshi bo'lgan kunlari goho bizni ya'ni majruh akam men singlim va ukamni yoniga o'tqazib nasihat qilar hikmatli so'zlar aytar qiziq qiziq voqealardan gapirib berardi jamiyatda uch toifa odamning mavqei baland qo'li uzun bo'ladi orzusiga tezroq erishadi orzusiga tezroq erishgan odam o'zini baxtli hisoblaydi ilmliyu hunarmandlarning puldorlar u mansabdorlarning aytgani aytgan u degani degan bo'ladi degan gaplarni aytardi dadam katta amaldor emas shunchaki bazaning bosh omborchisi xolos ammo ko'chamizdagi barcha ulug' kishilar unga egilib salom berishadi rais palkom sekretari sudya tergovchi raykom xodimlari e he ularning savol alomatidek egilib turganini ko'rsangiz edi demak puling bo'lsa changalda sho'rva deb dadajonim to'g'ri aytarkan da ha ha puling bo'lsa sudya ham boshi yerga yetguncha ta'zim qilib turarkan dadajonim haq yuz karra haq bu haqiqatni hozir aytganimdek o'zim ham necha bor sinab ko'rganman sinfimizdagi a'lochilar bilimlariga mahliyo bo'lib o'zlaricha kerilib maqtanib qo'yishadi bu esa hali aytganimdek menga hech ham yoqmaydi g'ashim keladi xo'rlangandek keladixdek bo'lamanim Uru qo'zg'ab o'zimni qo'yarga joy topolmay qolaman tug'ilgan kunlarni nishonlaganimizda sho'ring qurg'ur a'lochilarning ta'sirini berib qo'yaman biri kitob boshqasi bir so'm yigirma tiyinlik sassiq atir ko'tarib boradi men bo'lsam sovg'aning eng kattasini qilaman hammasining ko'zi o'ynab ketadi aybdorning yoniga o'tqizib tabrik uchun so'zni birinchi bo'lib menga berishadi uy egalari xursand mehmonlar xursand to'g'rida yaxshi sovg'a kimga yoqmaydi Oyjonim hamisha bergan xudoga yoqibdi derdi Juda ham to'g'ri sovg'a har qanday kishining dilini yumshatib qalbida shavqat hissini uyg'otadi umuman sovg'alar berish bizning oilamizda odat tusiga kirgan oyijonimu dadajonimning aytishlaricha biz yigirmadan ortiq xonadon bilan sovg'alar tufayli bog'lanib turamiz bermasak bo'lmaydi xafa bo'lib qolishadi xafa bo'lishsa oyijonim ham dadajonim ham nozik ishda ishlashadi ularga xalaqit berib qo'yishlari mumkin sinf rahbarimizga ham vaqti vaqti bilan hadyalar qilib turamiz direktorimiz bo'lsa hatto dars ketayotgan bo'lsa ham shartta sinfga kirib zafarjon shu yerdamisan deb so'raydi dik etib o'rnimdan turib shu yerdaman deyman xursand bo'lib nega xursand bo'lmay direktorimiz sinfimizdagi bironta bolaning ismini bilmaydi faqat menikini biladi xolos yana tag'in meni o'ziga yaqin olib senlab gapiryapti xursand bo'lamanda orqamdan yur deydi yana direktorimiz xo'p bo'ladi deymanda sinfdoshlarimga mag'rur nazar tashlayman ko'ryapsanlarmi hurmatli direktorimizning shaxsan o'zi meni yo'qlab keldi qani aytchi qaysi biringni shunday hurmat qiladi degandek bo'laman mag'rur qadam tashlab orqasidan ergashaman o'zimni dadil erkin tutaman nima uchun chaqirganini yurak yurakdan his qilib turganim uchun ham shunday qilaman biron marta bo'lsin baholarim pasayib ketgani yoki sho'xlik qilib birontasining dilini og'ritganim uchun chaqirganini eslay olmayman qiziq bunaqa paytlarda ko'pincha mendan ko'ra direktorimizning o'zi tortinibroq uyalinqirab turadi deng xo'sh ahvollar qalay deydi o'rniga o'tirib yaxshi deyman dadang yaxshi yuribdimi yaxshi yuribdi lekin ajoyib oying borda saxiy pazanda ayniqsa norinni qiyib qo'yadi da ha shunday deyman chaynalib nega desangiz oyijonim hech qachon pazanda bo'lgan emas uyimizda xizmatkorimiz bor lutf xola deb chaqiramiz uni juda mehribon juda kamtar juda sarishta juda pazanda oyijonim bo'lsa ro'zg'or ishidan allaqachon chiqib qolgan to'g'rida barmoqlari to'la brilliant ko'zli uzuklar bo'lsa-yu, xamiri qorsa ko'zlarining orasiga kirib xiralashtirib qo'ymaydimi direktorimiz norin deishi bilan gap nima daligini darrov də tushunaman shu Şu kishi maktabimizga direktor bo'lib kelgandan buyon nozik mehmonlarni kutayotganda tansiq taomlardan qazili norinmi yoki to'rt quloqli dumbali somsami zarur bo'lsa meni huzuriga chaqirib yo dadajonimni yoki oyjonimning sog'ligini so'raydi gap orasida unisini ham, bunisini ham maqtab qo'yadi Biz ham darrov ko'na qolmas edik-ku, lekin o'zingiz o'ylang bir oiladan majruh akamni ham qo'shib hisoblaganda to'rt bola o'qiymiz ota onamizning biz bilan shug'ullanishga vaqtlari ozroq Oyjonim ko'pincha bizdan norin u, ulardan tarbiyada deb qo'yadi yana komissiya keladimi deb so'rayman direktorimizdan e juda kattasi negadir qo'l siltab qo'yadi direktorimiz ko'pchilikmi yigirmatacha bo'lsa kerak maktab direktorlari o'zaro tekshiruv o'tkazishmoqchi oho ko'pchilik ekan nimasini aytasan topib olganlari bizning maktab somsa buyrakmi yoki norinmi aytdimku hammasi direktorlar deb yog'li ziyofat yeb yurgan odamlarda iloji bo'lsa unisidan ham bunisidan ham bir tog'oradan tayinlagin singlingga artekka putevka to'g'rlayapmiz xushxabarni oyingga aytib ay qo'y yo o'zing ham borasanmi yo'q bu yil bormayman to'g'ri qilasan hadeb boraversang gap tegib qolishi mumkin aytganlaringiz soat nechiga tayyor bo'lsin tushlikkada yo'q yaxshisi o'n ikkilarga bo'la qolsin yaxshi yo'q to'xta haligi nima edi qazini sizlar bozordan olasizlarmi yoki o'zlaring bola qilib tayyorlaysizlarmi har yili kuzda ot so'yamiz barakalla deydi direktorimiz yuzi yorishib o'zim ham shunday deb o'ylovdim lekin qiyib qo'yasizlarda og'zingda erib ketadi ya o'sha qazidan ko'proq solishsin hali aytdim ku mehmonlar ja nozik deb yaxshi deyman eshik tomon yo'nalib yo'q to'xta direktorimiz o'rnidan turib menga yaqin keladi da ovozini xiyol pasaytirib juda muhim bir sirni menga faqat mening o'zimgagina oshkor qilayotgandek bir ohangda davom etadi shu tog'oralarni maktabga ko'tarib yurmanglar bilasan ku odamlar yomon bo'lib ketgan hozir gap ko'payib yurmasin tag'in biznikiga olib borib bera qolinglar kelishdikmi kelishdik deymanda xursand bo'lib chiqib ketaman yettinchini bitirayotganimda g'alati bir voqea yuz berdi to'rtinchi chorakka borganda to'satdan o'qishdan sovib ketsam bo'ladimi fanlarning hech biriga qiziqmay qo'ydim maktab ham muallimlar u o'rtoqlarimgacha hammasi ko'zimga xunuk ko'rina boshladi nega bunday bo'lganini haligacha tushuna olmayman dadajonimning ishidan bir ikki ishkal chiqib qoluvdi shundanmi oyijonimning qamalishiga bir bahya qoldi shu sababli bo'ldimi yoki majruh akamning qayta operatsiya qilinishidan doktorlar bosh tortishgani sabab bo'ldimi ishqilib bir narsa bo'ldida hali aytganimdek hamma narsa ko'zimga befayz bo'lib ko'rina boshladi hatto ishonsangiz uydan chiqib ketib afg'onistonga borib bir qahramonlik ko'rsatib qaytsammi degan fikrga ham bordim xayriyat sinf rahbarimiz bilan direktorimiz chorak yakuniga kelganda bo'sh kelishmadi bir amallab baholarimni to'g'rilashdi ammo ona tili muallimimizni hech qo'lga olisholmadi ham juda qaysar odam fe'liga yarasha jazosini olgan ham avariya bo'lib burni ezilib bir qulog'i uchib ketgan biz uni chinoq deb atardik chinoq muallim sinf rahbarimiz bilan ham qattiq qo'lu bir so'zli direktorimiz bilan ham rosa olishdi bir amallab to'g'rilang dedi direktorimiz sinf jurnalini chinoq muallimning oldiga surib chinoq muallim jurnalni direktor tomon surdi qo'limdan kelmaydi jurnal bu tomonga yana surildi iltimos ochiq jurnal stol o'rtasida betaraf zonada to'xtab qoldi ikkovlari bir birlariga negadir ko'zlarini qisgancha tikilib miyiqlarida kulib turishibdi o'zingiz o'ylang dedi nihoyat chinoq muallim entikib saksonta so'zli bayonda qirqta xato bo'lsa men qanday qilib to'g'irlayman qayta yozdiring uch marta qayta yozdirdim mara bor yozdiring o'quvchilarim oldida meni sharmanda qilmoqchimisiz siz ikki qo'ymoqchi bo'lgan o'quvchining otasi maktab hovlisi atrofiga bazadan o'z bahosiga temir panjara olib berdi o'tgan yilgi remontga uch yuz kilogram bililla sovg'a demak bahoni sotib olishar ekan da to'g'rirlang deyapman chinoq muallim shartta turib ketdi qaltiray boshladi himoyachim ham o'rnidan turdi endi milaridagi haligi tabassum yo'q qovoqlari soliq chinoq muallim tishlari orasida gapirgandek bo'ldi bu ahvolda men ishlay olmayman unda ariza yozishingizga to'g'ri keladi yozmagan nomard qo'l qo'ymagan ham nomard xuddi shu paytda sezdirmasdan chiqib ketdim o'zing tufayli bo'layotgan dilsiyohlikni kuzatish noqulay bo'larkan yo'lakning oxiriga yetmasimdan direktorning eshigi qarsilab yopilganini eshitdim chinoq muallim yonimdan gazanda chaqqandek vizillab o'tarkan men tomonga qarab tfu deganini eshitib qoldim lekin tupurmadi g'alati bo'lib ketdim nazarimda qalbim tarvuzdek qoq ikkiga bo'linib ketdi bir tomonda chinoq muallimga achinish uning haqligi haqligiyu o'zimning nohaqligimni his qilib turardim boshqa tomonda esa uch yoki to'rt qo'ysang asakang ketarmidi men baribir ona tili muallimi bo'lmaymanku yurist bo'lamanku yuristga imloning nima keragi bor degan o'y ham bordek edi chindan ham men prokuror bo'lmoqchiman oyijonimning bu xususda hamisha takrorlaydigan bir hikmati bor chayqovchi baribir to'rt qo'yishdi. gapim boshqa yoqqa burilib ketayotganini sezib turibman har qalay yaxshi bo'lmadi men sizga 9 iyun kuni uyimizga xursand qaytganimni aytayotgan edim yana o'shanga qayta qolay ha behad shod edim quvonchim oshib toshganicha majruh akamning xonasiga yugurib kirdim akbar akam mendan uch yosh katta bolaligida poliomilit kasaliga chalinib ikki oyog'i shol bo'lib qolgan tanasini ko'tara olmaydi qo'l bilan boshqariladigan aravacha yasatib berganmiz zerikkanda o'shanda yuradi boshqa vaqtlarda o'tirib olib o'qigani o'qigan uni jon dilimdan yaxshi ko'raman dunyoda qancha yaxshilik qancha quvonch qancha xushnutlik bo'lsa hammasi o'shanga bo'lsa deyman akajon rus tilidan ham yaxshi baho oldim dedim xonasiga otilib kirib rost aytyapsanmi dedi akam o'qib yotgan kitobini bir chekkaga surib agar rost aytayotgan bo'lsang ke tabriklay achomlashib turgan edik telefon jiringlab qoldi akamning karavoti yonida shundoqqina qo'li yetadigan joyda ikkita telefon bor biri shaharga chiqadi boshqasi hovlidagi boshqa xonalar bilan bog'langan trubkani ko'targan edim "Allo, allo" degan hayajonli ovoz eshitildi yu to'satdan uzilib qoldi "Obbo tirishqoq ey gap boshladi akam ammo gap yana chala qoldi eshikdan it quvgan soqovdek xalloslagancha lutfi xolamning eri ya'ni xonadonimizning shofyori bozorvoy amakim kirib keldi rangi o'chgan borlig'ini hayajon qoplagan terlab ketibdi ter mo'lligidan oppoq ko'ylagi yelkasiga chippa yopishib qolibdi opam qanilar dedi ostonada turib oyim ish bilan ketgan dedi akam lutfichi xolam bazaga boraman devdi amaki stolga yaqinlashib butilka ochib mineral suvdan stakanga qultullatib qoydi da bir ko'tarishda ichib yubordi labini kafti bilan arta turib ishchatoq dedi uf tortgandek qilib la'natilar tuzoq qo'yishgan ekan nima akam ikkovimiz birdan cho'chib tushdik sakkiz ming bilan qo'lga tushirishdi sakkiz mingga bu yog'i yaxshi bo'lsin da ochiqroq aytsangizchi kimni qo'lga tushirishadi dadalaringni shoshilish kerak tintuvga kelib qolishlari ham mumkin ko'zga yaqin narsalarni berkitish zarur uh opamni bir, bir amallab topish kerak la'nati lutfning yo'qligini boradigan joylarim ko'p tegishli odamlarni ogohlantirmasam bo'lmaydi la'natilar yomon boplashdi ku a said akamni qamab qo'yishlari ham mumkin voy pismiqlar ey bozorvoy amakim yugurib chiqib ketdi telefon vahimali jiringladi qo'ng'iroq ichimizda jiringlagandek aka uka cho'chib tushdik trubkani men ko'tardim ayol kishi kimgadir baqirib gapiryapti ovozi oyijonimnikiga ham o'xshab ketadi lekin oyijonim emas ovoz uzilib trubka yana dudullay boshladi qiziq nima bo'lyapti o'zi nega bunday bosh kiti yo'q sirli qo'ng'iroqlar bo'lyapti darvozaxonada it vovulladi demak kimdir kelyapti hovlida zarifjon zargarning oyog'ini siltab bosadigan xotini ko'rindi otini bilmaymiz hamisha opoqi deb chaqiramiz uyimizga tez tez kelib turadi Oyjonim bilan uzoq gaplashib o'tirishadi sirli imo ishoralar qilishadi keyin kulisha kulisha o'rtadagi pulni taqsimlab olishadi qiziq bu gal nega keldi ekan hoy kim bor deb chaqirdi hovlida turganicha istiqboliga yugurdim biz bormiz opoqi oying oyiginang qo'lga tushib qoldi nima tilla buyumlarni bekit Tushuntirsangizchi. ming marta aytganmiz katta pul bilan qilinadigan savdodan ehtiyot bo'ling deb bunaqa ishda işte gardkamchilik ketarmidi voy sho'rim berkitinglar qo'lga ilinadigan narsa borki ko'zdan nariga olinglar voy xudoyim qanaqa kunlarga qoldi ya tillarni gumdon qani o'zi uchastkada tergov qilishyapti shekilli uzoqdan ko'rib qoldim ko'rdimu taksiga yugurdim voy sho'rim endi nima qilding a bizni ham bir baloga ro'para qilmasa edi bu tavakkalchi onalaring dadalaring qani ishdami işte telefon qilinglar shoshilib chorasini ko'rsin men ketdim hoy menga qaranglar tillo buyum bo'lsa hammasini bekitinglar deyapman taqinchoqlarni ham akam ikkovimiz nima qilishimizni nima deyishimizni bilmay vahimada qotib turardik nega nega endi ham dadajonimni ham oyjonimni ushlashadi qiziq axir ular boshqa boshqa joyda ku dadam bazada oyim zargarlarnikiga yoki mijozlaridan bitta yarimtasining uyiga borgandir-ku. qiziq juda qiziq akam jismonan ojiz vahimali gaplarni shum xabarlarni ko'tara olmaydi. rangi bo'zdek oqarib ketdi qiz bolalarnikidek uzun kipriklari kapalakning qanotidek silkina boshladi bechora akam nega endi bu gaplarni uning huzurida aytishadi nega uni ehtiyot qilishmaydi bir paytlar multfilm ko'ruvdim uni siz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak och bo'ri beozorgina quyon bolasini quvlashga tushadi yemoqchi bo'ladi quyoncha qocha boshlaydi lekin oldidan og'zini katta ochib ajdaho chiqadi aka uka ikkovimiz ham hozir xuddi o'sha quyoncha ahvoliga tushib qolgandekmiz u multfilm edi quyoncha tirik emas bir qo'g'irchoq edi xolos biz esa tirikmiz holatimizni hech ham unga taqqoslab bo'lmaydi biz xuddi boshiga tayoq tushgan odamga o'xshaymiz hamma narsani ko'rib turibmizu lekin hech narsani his qilmayapmiz entikyapmiz xursinib qo'yyapmiz xolos akam jismonan ojiz bo'lsa ham irodasi kuchli aqlli aqlli bo'lmay ham iloji yo'qda uning esini tanibdiki yotib olib kitob o'qiydi kutubxonasi shunaqa boyki muallimlarning havasi keladi unga o'tir nega tik turibsan birinchi bo'lib, bolib o'ziga keldi akam o'tirdim o'zingni qo'lga ol ukajon hovliqma ehtimol hech gap bo'lmagandir. shunchaki vahimadir. Bilasan-ku, vahimalar ilgari ham ham ko'p bo'lgan. O'shanda hammasi xam, yolg'on bo'lib chiqqan. To'g'ri, podadan oldin chang chiqarmaslik kerak ehe dadajonim bilan jonim bunaqa chalkashlikka tushaveribing aytishicha sochlari oqarib ketgan Qo'rqmasak ham bo'ladi. eng kattalari bilan ancha munchasini o'tirib turg'izadiganlari bilan aloqamiz yaxshi bir mo'ylov qilib qo'yishsa tamom oyionmchi qiziq nega endi ikkovlariga birdan tikilib qolishdi ekan oyimdan ham xavotir olmasak bo'ladi ha ha o'zimizni bosganimiz ma'qul pulimiz ko'p juda ham ko'p tillolarimiz ham bor o'shalar ishga tushsa bormi oyijonim ko'pincha eh sizlar ey sizlar ey deb qo'yardi hozirgi zamonda odamlar xudoga sig'inmay ketgan hamma hozir yo pulga yo amaldorga sig'inadi pul xudoyu amaldor payg'ambar xudo beradigan yordamini endi odamlar puldan kutishyapti bu gaplarni oyijonim bizga ya'ni chekka chekkada kattalarning gapini poylab o'zini eshitmaganga solib o'tirgan farzandlariga qaratib aytarmidi yoki suhbati jonon qurayotgan og'zi to'la tish bilagida oltin barmog'ida oltin bo'ynida shoda shoda marvarid bir biridan shirin bir biridan dilbar dugonalarini qadrdon qo'shnilarini shu oltinlariga rag'batini yana ham orttirish uchun aytyaptimi bila olmasdik unday bo'lganda ham bunday bo'lganda ham sizga baribir shunday emasmi lekin menga baribir emas ehtimolki shu paytda o'zini g'oyat sokin ko'rsatishga harakat qilayotgan majruh akajonim uchun ham baribir emasdir yugurib kimning oldiga borishni kimga shoshilib qo'ng'iroq qilishni ham bilmaymiz bekit deyishdi işte. nimani bekitamiz pul qayoqda tillo qayoqda biz bilmaymizku axir qiziq vahima kishi qalbida uning ixtiyoridan tashqari qo'zg'alsa uni quvib chiqarish ham kishining ixtiyorida bo'lmas ekan qalbim g'ussaga to'lib boryapti tezroq tashqariga chiqib ketishim kerakmidi yo'q akajonimni shu ahvolda qoldirolmayman chiqdim deguncha yig'lab yuborishi ham mumkin shunaqa odati bor uning aka dadamning ishxonasiga telefon qilaymi shu fikr miyamga kelganidan xursand bo'ldim yo'q aslo melisa bosgan bo'lsa telefon ham nazoratda bo'lishi mumkin sabr qilaylik shunday deb akam halidan buyon ichiga yig'ib o'tirgan anduhini chiqarib yubordi e yana birortasi kelib qolar lekin ishonmayman ham dadamni ham oyimni bir vaqtda ya yaxshisi sabr qilamiz tag'in biz ham abbosxon akamlarning xotiniga o'xshab chuv tushib qolmaylik eshitgansan Eshitmaychi, dedim abbosxon aka dadamning yaqin o'rtog'i bir birlari bilan maslahatlashib turishadi juda kelishgan yoqimtoy odam hamisha kulib turadi mehri giyosi bormi bir gaplashgan odam yana gaplashsam dedi. bakaleyada katta omborchi bo'lib ishlaydi qarang shunday aqlli odamni ham aldab ketishdi ya dadam abbos dunyoga o't qo'yadi deb yurardi o'zining uyiga o't qo'yishdi işte. yo'q uchastkasiga emas qiziq uch kungacha telefoni o'z uz o'zidan ishlamay qolaveribdi kechqurun tuzatishsa ertalab yana buzilarmish o'sha kuni bazaga keta turib onasi negadir yuragim g'ash ishga ham oyog'im tortmay turibdi desa xotini unda bormay qo'ya qoling damingizni oling da olin, qiymali mastava qilib beraman debdi abbosxon aka e onasi hozir uyda o'tiradigan zamonmi har kuni bosdi bosdi har kuni reviziya deb oyog'ini arang sudrab chiqib ketibdi kunduz soat o'n birlarda yoqavayron bir yigit ko'cha eshikni sharoqlatib ochib kirib kelibdi da yig'lamoqdan beri bo'lib xayriyat kelinoyi uyda ekansiz bazani tekshirish bosdi hamma narsaga muhr bosildi akamni so'roq qilishyapti tintuvga kelib qolishlari ham mumkin ekan akam aytdilar qo'lga ilinadigan qimmatbaho narsalarni zudlik bilan biron ishonarli joyga berkitar ekansizlar men ketdim tez bo'ling debdi kelinoyimiz erlarning ertalab aytgan gapini eslabmi yoki to'plagan boyligimizni oldirib qo'ymasak edi ya degan xavotir miyasiga o'rnashib qolgani uchunmi ish qilib yigitning gapiga paqqos ishonibdi ro'zg'ori buzilib kelgan qizlari uyda ekan ikkovlari darhol ichkariga otilishibdi sariq chamadonning qopqog'ini timsohning og'zidek ochib xona o'rtasiga qo'yibdilar da də, avvalo tilla zayomni ketidan po'lat sandiqdagi mog'orlagan pullarni oltin oltinu kumush taqinchoqlarni ostona ostiga ko'milgan sariq solkavoy tanga pullarni joylashibdi har birini joylashayotganda voy xudoyim voy tavba qanaqa kunlarga qoldiga degan oh vohni ham aytib turishibdi chamadonni ko'tarib qo'rqa pisa ko'chaga chiqishibdi qizlari oldin uyoq buyoqqa o'g'lrincha nazar solibdi hamma yoq tinchlik osoyishtalik 4-5 ta qizaloq asfaltda chizma chiziq o'ynayotgan emish ko'chaga chiqib endigina 20-30 qadam bosishgan ekan militsiyaning qizil mashinasi shu shundoqqina yonlariga kelib qiyillatib tormoz beribdi ikki yosh militsioner mashinaning ikki eshigini lang ochib qani marhamat mashinaga chiqinglar deyishibdi ona bola boshlariga to'qmoq bilan urgandek karaxt bo'lib qolishibdi dovdirashibdi o'g'rilar chamadonni urib ketganidan keyin o'zlariga kelib taksi olib abbosxon akamning huzuriga uchishibdi borishsa abbosxon aka bitta o'rtog'i bilan salqingina xonada choyxo'rlik qilib o'tirgan ekan voy dadasi deb ostonadayoq yig'lab yuboribdi xotini nima gap o'rnidan turib ketibdi abbosxon aka turmasa ham bo'lmas ekan nega desangiz xotinining ham qizining ham rangida qon yo'q ko'zlari to'la vahima o'zlari ham sal g'alatiroq bo'lib turishgan emish rasvo bo'ldi dodlabdi xotini nima bo'ldi axir yuborgan yigitingiz qanaqa yigitni yuboribman voy o'lay sizni bosishgani yo'qmi kim bosadi meni tushuntiribroq aytsang chi tekshirish bosdi dedi ku yuborgan yigitingiz men hech kimni yuborganim yo'q voy sho'rim o'zidan keta boshlabdi xotini voy xudoyim debdi eridan chiqib kelgan qizi ham tushuntirib gapirsanglarchi baqirib yuboribdi abbosxon aka hammasi ketdi nima ketadi pul ham tillolar ham voy dod men o'tgan yili bo'lib o'tgan bu bo, voqeani qalbimdagi daqiqa sayin kuchayib borayotgan vahimani bosish uchun ataylab eslatdim ehtimol bizni chalg'itish aldash uchun bo'layotgandir bu bo, harakatlar aqlli akam to'g'ri aytyapti o'zimizni bosishimiz hovliqmasligimiz kerak